Jahon chempionati so'rar o'tishi mumkin. Oh, jigariga qanday zarba. O'tkazishga muvaffaq bo'ldi va davom etiryapti yana o'sha zarba chap qo'lda jigar qismiga zarba yo'llashgan fa bo'lyapti. Mana ish ko'rmoqda. Ikkilik zarbasi. Kenjayevdan jigar qismiga Apedoshev javob qaytaryapti. Aperkot. Uchinchisi ketma-ket. Ah, kross o'tmadi. Mana bu yerda kim ushlab turishiga qaramasdan. Qorin qismiga zarba. Kenjayevdan bosh qismiga payt qo'yilyapti. Ko'p murchak.